Spark zavod shu yubkaga atrazator o'rniga tyuningimiz ham chiqaryotuvdi. Ko'pchilik AMG 4 guruchli difuzorga so'rashyotuvdi atrazatorlar. Unga ham chiqardi. Ko'p talab bo'lgani uchun buni chiqardi. Premier variantni chiqardi. Buni ham zakazga har xil qilib chiqarib beramiz. Hozircha bu variantni narxi 200 ming so'mdan. Variantni o'zgartirsanglar, birinchi zakaz bergan odamga narxi ozgina qimmatroq bo'ladi. Dizayn qilingan hisobiga. Bu shu o'zini o'rniga tushadi. Simlar ulab qo'yiladi montaj qilinib. Tez kuyib qoladigan variant emas. Ko'pchilik tez kuyib qoladi. Shu o'ziga diod terilsa, bu ham 3D variantdi. Xuddi shu zavodsiz kuyga qilinayotgan material bilan bir xil bo'ladi bu ham. Garantiyasi 6 oy, 6 oy texnikki garantiya beramiz. Servisimiz ham tekin 6 oy. Ustunovka xizmati 200 ming so'm ichida bo'ladi. Va xolisa menimcha ancha chiroyli tursa kerak. Bu hozir shunda shofyor orqa tarafı bo'ladi. Bu ikkinchi tarafimiz bu passajerniki. Bu passajer orqa taraf, orqa o'sha passajer taraf difuzorniki. Bu shofyor taraf. Xolisi kimga kerak bo'lsa, bemalol zakaz berib kelishingiz mumkin. Sizni kutib qolamiz.